Assalomu alaykum. Nosoz yo'qmi, брат? Tushunmadim. Nos? Ava. Mana nos chekadiganlar o'xshatdimmi? Nos ham odam chekami? Uning deganingizning uning deb siz kudirmang. Nos chekadiganlar yera urmang. Menda nos yo'q deb qo'yaversangiz bo'lmaymi? Yo birov ko'nglini og'ritmasangiz ko'nglingiz to'lmaymi? Tingla, birodar, nos cheksa kishi. Qaysi kasbni tanlamasin yurishmaydi ishi. Sarg'ayib, buzilib ketadi deyishi. Nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q. Ko'p odamlar chekadi, yuzini ermak etgan bo'lib, deyishini arasidan ham qiladi o'g'lim. Og'zi yurar tuflika to'lib, nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q. O'zi nos chekadiganlari hammasi bir-birisidan munosib yuraveradilar, nos chekib dilini bosib. Og'zam ketadi dim sosib. Nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q. Nosa o'rganganning bo'lib, umrini shunga bag'ishlaydilar. Nosi og'zini tashlab, qo'lini ushlab tashiydilar. Dush kelgan joylarga tuflab tashiydilar. Nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q. Yanında olib yuriydilar nos shishasini yuklab, yo paketchasi bilan olib yuriydilar buklab. Nosi chekib bo'lib gaplar mindiradi engakini diklab. Nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q. Faridbek aytar nos qisliqqanini getirmas, dilagan dilaklaringga yetirmas. Bitming qolgan ishlaring ham bitirmas. Nos chekmanglar, zarari bor, foydasi yo'q.